Video kursumuzga xush kelibsiz. Bu videoda linklar haqida gaplashamiz. Linklar o'zi ikki xili bo'ladi. External tashqariga va internal. Internal ichki. External links. External deganda masalan boshqa bir internetdagi saytni linkini qo'ysangiz, o'sha external bo'ladi. Internal esa sizni o'zingizni kompyuteringizdagi bironta faylga o'tsa, o'sha internal bo'ladi. Ya'ni ichki bo'ladi. Xo'p. Birinchi bo'lib externaldan boshlasak. Link linkni yozish uchun A elementini ishlatamiz. Ya'ni anchor deydi. Anchor. Men bu kemalarni katta temiri bo'ladi-ku. Ilgak dedi. O'shani anchor dedi inglizchasi. Hop. O'sha elementni A ni bosib, tab ni bosgan paytingiz, men bu href chiqib keladi. Bu element ochilayotgan paytda, tagda ochilayotgan paytda shunga o'xshagan attribute qo'shiladi. Hrefni attribute dedi. Attributelar haqida hali yana gaplashib o'tamiz. O'sha attributelar shu ochilish tagini ichiga qo'yiladi. Elementdan keyin, elementni nomidan keyin. Xo'p. Href nima uchun kerak? O'sha linkni adresini ana shu hrefni ichiga kiritiladi. Masalan, external bo'lgani uchun external saytlarni https yoki http bilan yoziladi. S bu secure degani, xavfsiz degani, o'shani bildiradi. Xo'p, https dan keyin colon double slash masalan, men Google ni o'zini rasmiy saytiga o'tadigan link qilmoqchiman. 3w yozasiz, ya'ni World Wide Web adashmasam va google.com. Mana bu linkimiz. Endi linkni yozuvini contentni ichiga yozamiz. Google'ga link. Control save. Browserda mana bu yozuv ortiqcha. Browser buni comment qilaman. Mana Google'ga link. Sizga bo'lsangiz rangi ko'k va tagida chizig'i bor. Buni ustiga bossangiz Google'ning rasmiy saytiga o'tadi. Mana. Mana shu external link deyiladi. Bunga hozir bossak, xuddi shu page'da o'zida ochdi Google'ni, lekin biz shunday qilmoqchimizki, masalan Google'ni ustiga bosgan paytimiz yangi oknoda ochish kerak. Yangi tabda ochish kerak. Unga yana attribute qo'shamiz. Target degan. Target underscore blank. Endi bosganimizda yangi oknoda ochilish kerak. Mana. Mana yangi yangi oynada ochildi. Xo'p. Endi masalan Google emas, YouTube yoki boshqa masalan Asus'ni rasmiy saytini linkini qo'ymoqchimiz. Asus.com deb qidirasizlar. Mana Asus'ni rasmiy sayti. Masalan Asus'ni linkini qo'ymoqchi bo'lsanglar, men bu joyga bir marta bossanglar va control copy deb bossanglar ana shu linkni kopya qilib olgan bo'lasizlar va programmamizning o'zini linkini o'rniga Asusnikini qo'ysa xuddi shunday ko'rinadi. Buni o'rgatganim sababi boshqa saytlarni o'zingizning saytingizning ichiga ham kiritsa bo'ladi. Ya'ni
boshqa saytlarga o'zingiz saytingizda linklarni qoldirsangiz ham bo'ladi. Mana endi asus.com ga o'tadi linkimizga bossak. Yangilamamiz. Mana endi asusga o'tadi. Mana. Endi bu externaldan tashqari internal linklar ham bor. Bu mana bu https siz yoziladi. Ya'ni hrefning o'zini o'rniga faylning oti, keyin undan keyin extension deydi, ya'ni formatini yozsa, o'sha faylni ochib chiqaradi. O'sha yozuv yozilgandan keyin mana bu content ichidagi. Hozir men desktopimda, ya'ni mana bu yerda boshqa page yozmoqchiman, Google page, uni nomini birinchi saytim deb yozaman. Text document birinchi saytim .html. Endi men shunday qilmoqchimanki, mana bu yerda birinchi saytim deb yozamanda linkini chiqaraman. Hozir ishlab turgan saytimizda, pageimizda, ya'ni keyin o'sha linkni ustiga bosgan paytda birinchi saytim, ya'ni yangi pagega o'tadigan qilamiz. Hrefning ichiga endi https qilib external yozmaymizda, internal yozamiz. Ya'ni fayl nomini o'zini yozib qo'yamiz. Ya'ni men bu birinchi saytim. Shuni olib, shu yerga qo'yaman. Mana birinchi saytim. Birinchi saytim ichiga masalan, salom. Bu birinchi saytingiz deb yozib yozib qo'yaman, o'tgan paytimiz bilinishi uchun. Desktop birinchi saytim. Birinchi saytim formatini yozish qolib ketibdi. .html deb yoziladi. Mana birinchi saytim o'tilgan payti mana birinchi saytim o'tildi va salom, bu birinchi saytingiz deb chiqib keladi. Xo'sh, linklar shu uchun ishlatiladi. Ustini bosilgan paytda boshqa saytlarga yoki boshqa fayllarga o'tish uchun. Agar shunday paytlar bo'ladi, ikkita mana bu page yonma-yon turmaydi. Masalan, bittasi boshqa papkaga turadi, to'g'rimi? O'sha paytda aniq joyini ko'rsatishimiz kerak bo'ladi. Faylni nomini o'zini yozib qo'yish faqatgina qachonki men o'sha ikkita fayl birga turgan paytda qilsa bo'ladi. Masalan, papka ochib, birinchi saytimni o'sha papkaning ichiga qo'ysam, buni qilsam topolmaydi. Topolmagani sababi bizga aniq joyini ko'rsatishimiz kerak. Ko'rsatish uchun mana shu birinchi saytimni chap tarafidan papkani nomini yoziladi. Papkani nomini folderni o'zini qo'yaman. Yozish osonroq bo'ladi. Folder deyman va /" deb yozamiz. Qo'yamiz degani. Va saqlayman. Endi ochib qarasak, ochilishi kerak. Mana, to'g'ri. Ochildi. Salom, bu o'sha keyingi saytga o'tdi. Shu videoda aytib bermoqchi bo'lgan narsalarim shu edi. Ya'ni linklar, ya'ni o'sha ikki xil turi, external va internal
linkleri ve rahmat.